Assalomu alaykum. So'nggi yillarda aholining toza ichimlik suv bilan ta'minlashga doir dasturlar, kiritilgan investitsiyalar natijasida toza ichimlik suvini yetkazib berish hajmi yildan yilga ortib bormoqda. Birgina 2017-2023 yillar mobaynida jami 5870 ta obyektda qurilish ishlari olib borilib, salkam 32 ming kilometr ichimlik va oqova suv tarmoqlari qurildi va rekonstruksiya qilindi. Sohani moddiy texnik bazasini yaxshilash maqsadida 2021-2022 yillarda 215 ta yangi maxsus texnika vositalari xarid qilindi. Ushbu ishlar natijasida 11.8 million nafar aholining ichimlik suvi ta'minoti yaxshilanib, 6.6 million nafar aholining ilk bor markazlashgan ichimlik suv bilan ta'minlandi. 2030 yilga kelib markazlashgan ichimlik suv bilan ta'minlanganlik darajasini 90% ga yetkazish maqsadida 2023-2030 yillarda respublika bo'yicha 50 ming kilometrdan ortiq ichimlik suv tarmoqlari hamda 2000 ta inshootlar qurish va rekonstruksiya qilish ishlari rejalashtirilgan. Ta'kidlash joiz, markazlashgan tizim orqali aholiga uzluksiz va sifatli ichimlik suv yetkazib berish birmuncha mashaqqat, mehnat va xarajat talab etadi. O'zbekiston Respublikasining 784-chi sonli ichimlik suv ta'minoti va oqova suvlarini chiqarib yuborish to'g'risidagi qonuniga asosan ichimlik va oqova suv tariflari yagona interaktiv davlat xizmatlari portalida jamoatchilik muhokamasi uchun joylashtiriladi va monopoliyaga qarshi kurashish hamda moliya organlari xulosalari asosida hududiy xalq deputatlari kengashlari tomonidan belgilanadi. Hurmatli yurtdoshlar, shuni alohida ta'kidlash joizki, ichimlik suvi tarif darajalari shakllantirilishi hududlarning geografik joylashuvi va suv manbalarining aholi punktlarigacha bo'lgan masofasi, suv manbalarining chuchukligi va sho'rligi, qattiqlik darajasiga qarab qayta ishlash xarajatlari, shuningdek elektr energiyasi, ish haqi, reagentlar, mukammal va joriy ta'mirlash ishlari, amortizatsiya ajratmalari, xalqaro moliya institutlari kreditlarini qaytarish xarajatlaridan tashkil topadi. Ma'lumot sifatida 1 metr kub ichimlik suvi xarajatlarida elektr energiya xarajatlari 27% ni, mukammal va joriy ta'mirlash xarajatlari 19% ni, xorijiy moliya tashkilotlarining jalb etilgan kreditlarini qaytarish xarajatlari 21% ni, ish haqi xarajatlari 29% ni, amortizatsiya va boshqa xarajatlar 4% ni tashkil etadi. Respublikada 1 metr kub ichimlik suv, ya'ni 1000 litr suv uchun o'rtacha tarif aholi iste'molchilariga 1384 so'm, byudjet tashkilotlari uchun 2851 so'm va boshqa ulgurji iste'molchilariga 3187 so'm. 1 metr kub kanalizatsiya xizmatlari bo'yicha o'rtacha tarif aholi iste'molchilari uchun 888 so'm, byudjet tashkilotlari uchun 1669 so'm va boshqa ulgurji iste'molchilarga 2001 so'mni tashkil etadi. Respublika bo'yicha eng arzon 1 metr kub tarif qiymati Toshkent shahrida 400 so'm, eng qimmat tarif qiymati Navoiy viloyatida 3000 so'mni tashkil etadi. Eslatib o'tamiz, ichimlik suvini yetkazib berish xarajatlari farqlanish hisobiga tariflar ham har bir viloyatda har xil shakllantiriladi. Bugungi kunga qadar Qashqadaryo viloyati aholisi uchun 1 metr kub ichimlik suvi tariflari 2000 so'mga, Surxondaryo viloyatida 2140 so'mga, Toshkent viloyatida 1700 so'mga, Andijon viloyatida 1500 so'mga o'zgardi. Barcha viloyatlarda aholi markazlashgan ichimlik suv bilan ta'minlash hamda oqova suv xizmatlari darajasini oshirish rejalashtirilgan. Buning uchun ichimlik suv va kanalizatsiya tarmoqlari, inshootlar barpo etish zarur. Bundan tashqari ish haqi, elektr energiya, soliq to'lovlari, xalqaro moliya institutlari mablag'larini qaytarish, joriy va kapital ta'mirlash tizimlarini modernizatsiya qilish ishlari ham sarf xarajatlar talab etadi. Shundan kelib chiqib, respublikamizning barcha hududlarida ichimlik suv ta'minoti va oqova suv xizmatlari uchun bosqichma-bosqich tariflar yangilanishi rejalashtirilgan. E'tiboringiz uchun rahmat.